Siz yotolmasman. Mayli, farqi yo'q. Agar shunaqa taklif bo'lsa, o'ylab ko'rib qilishimiz mumkin. Chiroyli narsa chiqsa kerak. Muxlislarimni yaxshi ko'raman. Yurtimiz tinch bo'lsin, tinchligimiz bo'lsin. Har doim do'st bo'lib, bir-birimizni yaxshi ko'rib, sevib, bir-birimizga sevgi ulashib yashaylik. Bugungi konsertda juda ham xursand bo'ldim. Xalqni kayfiyati zo'r. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Biz ham kayfiyatimiz a'lo darajada bo'lib yuribmiz kelganimizdan beri. Ayaz qal'ada bo'ldik, Shilpi qal'ada bo'ldik. Ajoyib tarixiy tarixini eshitib, ajoyib ta'sirlandik. Ayaz qal'aga borib, u yoqni ob havosi shunaqa maza qildik. Haligi to'yib to'yib toza havoda nafas oldik. Juda ham boshqacha ekan havosi.